Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda sizlarga temir tikan, ko'pchilik chaqir tikan, tosh tikan ham deb atashadi. Ushbu o'simlikning foydali xususiyatlarini aytib o'tamiz. Sharq xalqlari tabobatida bu o'tdan tayyorlangan qaynatma va damlamalar odamni tetiklashtiradigan, siydik haydaydigan surgi dori tariqasida qo'llanilgan. Bulardan so'zak, ko'z og'rig'i bilan bosh og'rig'iga davo uchun foydalanilgan. O'rta Osiyo xalq tabobatida temir tikan o'ti kukunini so'zak, zahm davosiga tutatqi qilib ishlatiladi. Bu o'tdan tayyorlangan damlamani sanchiq davosiga, shuningdek siydik haydaydigan vosita tariqasida buyuriladi. Tozalanadi. Ildizini esa sutda qaynatib, bezgak mahalida ichiladi. Temir tikan o'tidan Ibn Sino yiringli yaralarga davo qilish uchun foydalangan. Uni buyrak va qovoqdagi siydik toshlarini tushirish uchun siydik haydaydigan dori sifatida ishlatgan. Xitoy va Tibet xalq tabobatida bu o'tdan odamni tetiklashtiradigan, siydik haydaydigan yallig'lanishni qaytaradigan vosita tariqasida foydalaniladi. Uni gipertoniya, bavosil, revmatizm kasalliklarida, kamqonlikda buyuriladi. Italiyaliklar erkaklarning erlik quvvatini oshirishda burishtiruvchi, tananing umumiy quvvatini oshiruvchi siydik haydovchi dori sifatida foydalanishadi. Xitoy, turk, Ozarbayjon xalq tabobatlarida aytilganlardan tashqari yaralarni bitiruvchi surunkasiga qon aralash ichni surganni davolashda ishlatiladi. Amerika xalqi so'zakda har xil shamollashlarda ishlatishsa, Xitoy xalqi homilani tushirishda maholni davolovchi ham dori tarkibiga qo'shadi. Uyg'urlar teri kasalliklarini ko'pincha eshak yem, allergiya, ko'z kasalliklarini davolovchi dori tariqasida qo'shishadi. 16. asrda Hindistonda Akbar shoh saroyida xizmat qilgan ulug' tabib va shoir Hakim Davoyi al-G'iloniy o'zining Favoyidul inson asarida temir tikanni quyidagicha tasvirlagan. Tomoqdan og'rig'u hamda shishish qochar. Temir tikan sari kimki yo'l ochar. Tosh to'kar peshobni quvar taryoqdir. Mijozni so'rsang go'yoki xokdir. Buyrakdan quvadi og'riq ila tosh, urug' oshar og'iz chaqasi odosh. Damlama tayyorlash uchun temir tikan o'tidan bir osh qoshiq miqdorida olinadi-da, ustiga 200 ml qaynoq suv quyib, 4-6 soat damlab qo'yiladi. Keyin suzib olinadi va bir osh qoshiqdan kuniga 3 mahal ichiladi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.